AQSh prezidenti Donald Tramp Eronga 48 soat vaqt bergani xabar qilindi. Bu 48 soat ichida Eron AQSh bilan yadroviy kelishuv dasturini diplomatik yo'l bilan hal qilishi kerak. AQSh va Eron o'rtasida 48 soat ichida yadroviy kelishuv bo'yicha diplomatik yo'l bilan kelishuvga erishilmasa, AQSh yoppasiga Eronga hujumga o'tishini ma'lum qildi. Eron rasmiylari esa bu vaziyatga Eron muzokaralar uchun ochiq ekanligini va har qanday vaziyatda tajovuzga tayyor ekanligini bildirmoqda. Vaziyat shuni ko'rsatadiki, agar AQSh 48 soat ichida Eron bilan yadroviy dasturda kelishuvga erishmasa, hujum tobora aniq bo'lib bormoqda. AQSh birinchi bo'lib zarba berishga ham tayyor. Eron esa o'z manfaatlarini ko'zlab AQSh bilan 50 ga 50 kelishuv asosida kelishish niyati borligini bildirmoqda. Shuning bilan birga Eron AQShning ehtimoliy zarbasiga tayyor ekanligini va darhol hujumga o'tishini ham bildirib o'tgan. Vaziyat tobora keskinlashib bormoqda.